assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari hurmatli tinglovchilar sizlar bilan elliginchi darsimizni ham boshlaymiz demak ko'rib turganindek hozir telegram orqali test savollarni tushuntiraman imtihon tushadigan test savollarini yangi versiyalar jo'llangan botni topdim Mana shu bot orqali endi yog'i tushuntirish boshlayman elliginchi bilet kelgandik demak elliginchi biletni savollarini ko'rib chiqishni boshlaymiz elliginchi biletni birinchi savolga qaraymiz qaysi belgi agar yuk avtomobilni tirkamasi bilan birga ruxsat etilgan to'liq vazni yetti tonnaga teng bo'lsa tirkamali avtomobillarni harakatlanishini tahliloti savolni boshidan oxirigacha o'qib chiqqan paytda ko'pchilik yaxshi tushunmay qoladi tushunib olishni eng oson yo'li demak verguldan keyingisini o'qish kerak bu savolna asosiy savolni ma'nosi veruldan keyin aytt tirkamali avtomobillarni harakatlanishni taiqlaydi qaysi belgi deyilyapti demak beshta belgidan qaysi biri tirkamali avtomobillarni harakatlanishini tariqlash haqida so'ralyapti to'rtinchi variantda ko'rsatib qo'ygan ana shu belgimiz demak tirkamali avtomobillarni tirkamali yuk avtomobillari bilan tirkamali traktorlarda Karish, Ana, Nö, yon, da, shu belgi qo'yilgan ko'chaga kirish mumkin emasligini bildiradi mana shuni suryapti demak imtihonda shu savol tushadigan bo'lsa to'rtinchi variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan demak to'rtinchi variantimiz to'g'ri javob endi yani, keyingisiga o'tamiz belgilardan qaysi biri ajratuvchi bo'lagi bo'lgan yo'lni harakat uchun yopiq no, qatnov qismini aylanib o'tish yo'nalishini ko'rsatadi demak yo'lda ta'mirlanayotgan joylarda boshqa qatnov qismigach harakatni to'g'ri davom ettirish mumkin bo'lgan joyda besh o'ttiz to'rtu bir besh o'ttiz to'rt ikki belar qo'yladi ana shu belgilarni so'rayapti demak ajratuvchi bo'lgan ajratuvchi bo'lagi bo'lgan yo'lni harakat uchun yopiq qatnov qismini remont sabab yopib qo'yilgan ana shuni aylanib o'tish yo'nalishini ko'rsatuvchi belgimiz beshinchi variantdagi belgi ana shu belgi remont bo'layotgan joyni boshqa qatnov qismiga qayta tizilib harakatingizi davom ettirishingiz mumkin to'g'riga va besh o'ttiz to'rt ikki belgisi ana shu yopiq qatnov qismini aylanib o'tib yana joyizga qayta deb qo'yiladigan belgi demak imtihonda shu savol tushadigan bo'lsa beshinchi variantimiz to'g'ri javob bo'lar bo'larkan beshinchisi to'g'ri javob keyingi savolga qaraymiz yo'l chizig'i bilan ajratilgan bekat maydonchasidan harakatlanish uchun foydalanishga ruxsat etiladimi deyapti bekat maydonchida chetlarida oq chiziq chizib qo'ygan ekan ana shuni ustidan avtomobilni o'tib ketishingiz mumkinmi deyapti demak oq chiziq biru bir chiziq ajratib qo'yilgan joylarda yo'l qatnov qismlarini kesib o'tish bosish umuman mumkin emas biru bir chiziqni faqatgina yo'l qatnov qismini chetlarini bildirganda bosib o'tish mumkin harakatlanish bo'liklarini bildirgan paytda bosib o'tish mumkin emas yo'lni o'rtalariga chizib qo'yganda ham bosib o'tish mumkin emas ana shu ichida chizig'i bor bosish mumkinmi deyapti oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsam yuz foiz emas tariqlandi deymiz demak ikkinchi variantimiz to'g'ri javob bo'ldi keyingi savolga qaraymiz to'rtinchi savolimiz chorahani transdo'stlari quyidagi tartibda kezib o'tadilar ya'ni o'tish ketma ketligi avtomobillarga qaraymiz belgilar yo'q svetoforlar yo'q o'ng qo'l qoida yashil o'nga qarab ketmoqchi qizil chapga ko'kam o'ngga burilyapti avtomobillarni yo'llari umuman kesishmayapti demak yo'llar kesishmayaptimi bu joyda o'zaro o'ng qo'l qoida ishlamaydi hammasi chorrahani bir vaqtda harakatlanib kesib o'taveradi agar yo'llar kesishgan deydi o'ng qo'l qoida ishlardi kesishmagani uchun hammasi o'zini yo'lida bir vaqtda harakatini davom ettirib ketaveradi birinchi variant turgan ekan hammasi bir vaqtda ana yani shu variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan demak birinchi variant keyingi savolga qaraymiz harakatlanish ruxsat berilgan kimga harakatlanishga ruxsat berilgan so'ralyapti tartib soluvchii bu ishorasida orqa tomondan kelayotganlar aytgan o'tgan narsalard 100% foiz to'xtaydi chunki orqadan kelayotganini ko'rmaydi yo'q deb hisoblaymiz o'ng tomondan kelayotgan yo'lini to'syapti шhlагbaum qilib qo'li bilan shlagaum to'yapti yo'ini hech qaysi tomonga yurolmaydi u ham to'xtaydi oldi tomondan kelayotganlar faqat o'ngga burilishi mumkin порот yoolibdi demak o'nga harakatlanish mumkin tramvaylar bo'lsa bu ishorasida faqatgina chapga harakatlanishiga ruxsat beriladi tramvaylarni relslari to'g'riga ketgani uchun tramvaylar hozir to'xtashga majbur bittagina qizil avtomobilni o'zi harakatlanishi mumkin ekan aynan shu ishorasida ham kim harakatlanishi mumkin deyilyapti demak qizil avtomobil degan birinchi variantimiz bu yerda ham to'g'ri javob bo'lar ekan demak birinchi variant to'g'ri javob oltinchi savolga qaraymiz mazkur vaziyatda qizil avtomobilga quvib o'tishga ruxsat etiladimi deyilyapti endi qanaqa vaziyat chorraha ekan belgi qo'yilgan ekan asosiy yo'l bering yuk mashinasi ketyapti va qizil avtomobil quvib o'tmoqchi savolda shunaqa vaziyatda qizil avtomobil haydovchisi quvib o'tishi mumkinmi deyilyapti chorahalarda eslab qolinglar tartibga solingan chorahlarda quvib o'tish mumkin emas ya'ni sveturlar qo'yilgan chorahlarda quvib o'tish mumkin emas tartibga solinmagan choraqalarda ham agar siz ikkinchi darajali yo'ldan kelayotgan bo'lsangiz oldingizga yo'l bering qo'yilgan bo'lsa belgisi mumkin emas hech qanaqa belgi bo'lmay o'ng qo'l qoida ishlaydigan chorahada ham quvib o'tish mumkin emas lekin bittagina holda mumkin u uham bo'lsin asosiy yo'lda kelayotgan bo'lsanlar quvib o'tishi mumkin demak qizil avtomobil quvib o'tmoqchi asosiy yo'lda ruxsat beriladi quvib o'tish qoidalari bor ana shularga rioya qilgan holda quvib o'tib ketishga ruxsat berilar kan faqat asosiy yo'ldan kelayotgan bo'lgani uchun boshqa holatda boshqa chorraqlarda quvib o'tish umuman mumkin emas taqiqlanadi quvib o'tish mumkinmi ruxsat beriladimi desa ruxsat beriladi degan birinchi variantimiz ana shuning uchun to'g'ri javob bo'lyapti keyingi savolga qaraymiz haydovchi aholi punktlaridan tashqarida harakatlanish qoidalarini buzmoqdami degan savol ekan ko'pchilik ana shunaqa rasmni ko'rgan paytda tushunmaydi qanaqa qoidani buzayotganini savolni aholi punktlaridan tashqarida deyapti shahardan tashqarida shahardan tashqarida qoida bor yo'lda ikkita harakatlanish bo'lagi bo'lsa haydovchi iloji boricha o'ngroqda harakatlanishi kerak o'ng tomon bo'sh bo'lgan paytda o'ng tomon bo'sh bo'lgan paytda chap tomonga o'tib olish mumkin emas ana shu qoida bo'yicha demak bu avtomobilimiz o'sha qoidani talablarini buzayotgan hisoblanadi o'ng tomon bo'shmi o'ng tomonga o'toish kerak demak chap tomonni 10 tomon bo'sh bo'lganda egallash mumkin emas endi chap tomonga o'tish mumkin serqatinoao' ketgan paytda, o'zib ketganda burilmoqchi bo'lsangiz qayrmoqchi bo'lsangiz ko'chada moshinalar ko'payib ketgan paytda o'tish mumkin boshqa bayt 10 tomon bo'shmi 10 tomonga o'tlib o'ng tomonda yo'lni to'ldirib haydovchi harakatlanish kerak endi savolda aholi punktlaridan tashqarida harakatlanish qoidalarini buzmoqdamizmi? ha buzmoqda deganimiz to'g'ri javob bo'lar ekan agar shaharni ichida bo'lganda unda ruxsat beriladi istalganida shahar tashqarisida shunaqa qoida bor demak shahar tashqari degani uchu qoidai buzyaptimi desa ha deganimiz shuning uchun to'g'ri javob bo'lyapti keyingi savolimiz sakkizinchi trans do'stlarini temir yo'l kesishmasiga qancha masofadan yaqinroqda to'xtab turishlar taqiqlandi temir yo'l kesishmasiga yaqinlashib qoldingiz o'sha qancha masofa qolgan payti oralig'ida to'xtab turish o'n minutdan ko'p turishi mumkin emas deyapti ellik metr qoidada yozib qo'yilgan temir yo'l kesihmasiga ellik metr yaqinroqda to'xtab turish mumkin emas taiqlandi to'xtash mumkin o'n minutgacha o'n minutdan ko'p to'xtab turish mumkin emas demak to'rtinchi variantimiz to'g'ri javob bo'lar bo'larekan to'qqizinchi savolga qaraymiz agar jonlantirishni reanimatsiyani de 2 kishi bir vaqtda olib boradigan bo'lsa demak oddiy aytadigan bo'lsak nechi marta yurakni massaj qilib nechi marta sun'iy nafas oldirish kerak deyapti ikki kishi bir vaqtda olib boradigan bo'lsa ikkinchi varn qo'ylgan ikki marta hoflanadi va yurak sog'asi o'ttiz marta bosiladi bitta shaxs hoflab turadi ikkinchi shaxs o'ttiz marta bosib turadi demak ikki marta hoflanar ekan va o'ttiz marta yurak sog'asi bosib massaj qilinar ekan demak nafas olishi yurish to'xtagan bemorga o'shanda ikkinchi variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan o'ninchi savolga ham keldik demak elliginchi biletni o'ninchi savolga ham keldik tashiladigan yuk vaznini va ana shu avtomobilni har bitta o'qlari bo'yicha tushadigan og'irlikni taqsimlashni kim tartibga solib turadi oddiy qilib tushuntiraman avtomobilga necha tonna yuk ortish mumkinligini yuk ortgan paytizda har bitta o'qlarga tushadigan og'irlikni kim belgilab beradi deyapti shu transportni ishlab chiqaruvchi korxona belgilab beradi har doim avtomobilni yuk moshinami yengil moshinami ishlab chiqaradimi korxona shu Şu moshinaga shuncha tonna yuk ortishi mumkin undan oshig'ini ko'tar olmaydi shuncha tonna yuk ortgan paytingizda har bitta o'qlarga bunchadan og'irlik tushadi deb texnik tasifnomasiga yozib qo'yadi demak ana shuni surat kim taqsimlab tartibga solib turadi shu avtomobilni ishlab chiqaruvchi korxona demak uchinchi variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan sizlar bilan elliginchi biletni ham o'nta test savollarini ko'rib o'tdik